pulsizlik tez tez sodir bo'lyapti nima qilsam bo'ladi rahmat ustoz pulsizlik tez tez sodir bo'lyapti deb javob berganlar pulni boshqarishni bilasizmi juda ko'p insonlar pulni boshqarishni bilmaydi pulni ishlatishni bilmaydi pul bilan muomala qilishni bilmaydi shu sababdan ham pulsizlik bo'ladi katta katta kelganda orqa oldiga qaramay katta katta rasxoд qilinadi hech qayerga kerakli bo'lgan joyga sarmoya qilinmaydi ayni sizni holatingizda kelgan pul barmoqlar orasidan oqib ketayotganini va pul bilan muomala qilish yo'qligini ko'ryapman shu sababdan sizga maslahatim pul bilan muomala qilishni o'rganing buning uchun balkim qandaydir biznes kurslarda qatnashsangiz bo'ladi biznes ıı, pul bilan muomala qilish kurslarida qatnashsangiz bo'ladi